Samarqand shahri uchun 3 ta 7 ta avtomobil raqamlari nechtaligini ko'rib chiqamiz. Xo'p. Birinchi katakda bu yerda alfabetimizdagi 26 ta harfdan ixtiyoriy bittasi bo'lishi mumkin. Ya'ni kombinatsiyalar soni 26 ta. Va ikkinchi katakda ham xuddi shunday 26 ta kombinatsiya bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda kelgan A bu yerda ham kelishi mumkin. Uchinchi katakda ham xuddi shunday kombinatsiyalar soni 26 ta va bu 3 ta kombinatsiyalar ko'paytirilib 17576 ta. Ya'ni bu degani Samarqand shahri uchun 3 ta 7 ta avtomobil raqamlari soni taxminan 17,5 mingtadan ko'p bo'lishi mumkin.